Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Bozor va biznes kanalining hurmatli obunachilari va kanalimiz mehmonlari. Bugungi videomizda mana usta kalamiz hozirgina tugatdi mana shu Navesti karkasini to'qishdi, ya'ni firmasini to'qishib, shpirga reyka ham to'qishib berdi. Hammasi o'sha konteynerda yonlisidan qilingan profildan bo'ldi. Hurmatli obunachilar, yon o'sha tepa lislardan qilingan 4x4 F profil, keyin S profillar bor. O'shalardan bo'ldi. Qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Narxi ancha arzonga tushdi. Ya'ni yangi materialga qaraganda. Bu ustaxona, ya'ni naves, ya'ni uzunligi necha metr? 23 metr. 23, uzunligi 23 metr mashinaqasiga. Bunaqasigacha? 10-40. Ya'ni 250 kvadrat bo'lyapti-da. 250 kvadrat joyga mana shunday firma to'qildi. Ya'ni navesga firma to'qishdi. Bunaqasi bezustun 10 40 bo'lyapti. 10 40, 10 metr 40 santimetr mana ko'rib turibsizlar. 12 metrgacha to'qilaveradi. Ha, 12 metrgacha mana shu profildan to'qilaveradi, 4ga 4dan, ha? 12 metrgacha bezustunga to'qishib beraveradi ustakalarimiz. Endi hozir video syomkamiz Farg'ona viloyati Bog'dod tumanidan bo'lyapti. Mana ko'rib turibsizlar. Orasi necha qo'yildi? Orası 1.15 qo'yildi. Kim uni Reykanondagi ham profil bo'ldi. I P shaklidagi konteynerda lisidan bukilgan profil bo'ldi. Hurmatli obunachilar, bu shpir qoqiladimi? Shpir qoqiladi, shifer qoqiladi ekan. 75 reyka to'qildi. 75. Ha, mana reykasi nimasi? Ya'ni profili 75 santimetrga to'qilgan ekan. Usta, kim bega, masalan, navesni o'zi qancha ketdi mana nimadan tashqari, chekkadagi stoyka bilan chanadan tashqari. Chanalar bor edi chunki. Mana faqat mana shu ketgan profilni hisoblang, bu chekkadagi chana stoykadan tashqari mana shunga ketgan. Qancha mablag' ketdi? Obshi 14 million. 14 millionlik material 250 kvadrat qaytyapti. Ya'ni mana bu stoykasidan qirg'og'idagi ikkita o'qdan tashqari. Faqat firma bilan reykasiga, firma bilan reykasiga qancha? 14 million dedim? 14 millionlik material. 14 millionlik material kesdi. Mana bunisi otib qoldi. Ha, mana shu yerda otib. Mana shu yerdagi detta o'sha 20 tachasi otib qotdi. Mana buni o'sha reykani o'rniga ishlatishgan. Hurmatli obunachilar, shifrni ham samarezli ishlatdi. Ha, shifrda samarezlidan bo'ldi. Shifrda samarezlashar ekan ustakalarimiz o'zi. 14 millionlik material ketyapti, hurmatli obunachilar. Menimcha bu yangiga nisbatan ancha arzon, ustaka. Yangi materialga nisbatan ancha arzon. Ham buni ichi ham tashi ham kraska bo'lgan, zavodskoy. Zavodskoy kraska bo'lgan, hurmatli obunachilar. Endi kraska qilsa o'sha faqat svarka tegan joylarini o'zini svarka qilib qo'ysa, kraska qilib qo'ysa bo'ldi. Mana hozir ko'rsatib qo'yamiz kraskasini ham. Ya'ni konteyner bilasizlar, hurmatli obunachilar. Mana bu tomoni ham kraska, ichkarisi ham kraska. Uncha-munchaga menimcha zanglamaydi, xudo xolosa. Usta, haq qanchadan to'qidilar? Shpiri bilan 45 ming bo'lyapti. Shpiri bilan, ya'ni shpirini ham qoqib berasizlar 45 ming so'mdan. 45 ming so'mdan shpirini ham qoqib o'rnashtirib berishadi. Nechta shpir ketyapti? 250 kvadratda. Nechta? 160 ta shpiri bilan qoqishib beradi ekan, tushunarli. Shpir qancha edi? 44 mingmi? Shpir 44 ming. Shifer 44 ming. Agarda o'zingizni transportingiz bo'lsa, borib olib kelsangiz 43 mingdan beradi. 2 kun oldin videosini chiqarganmiz. Ya'ni quvasoy shifer. Masalan, kimgadir shpirini o'zim qoqib olaveraman desa qanchadan to'qib berasiz? Ya'ni mana shu karkasni o'zini. Karkasni o'zini 35 mingdan. Karkasni o'zini 35 ming so'mdan mashina qilib, chikiling qilib to'qishib beradi ekan. Keyin sizlar bundan tashqari naves, ya'ni zina, valish, shu temir sohasi bo'yicha rushotka, halidaqa yasama darvozalar, oddiyroq qilib turib arzon variantdagi yasashni beraveradi ekan ustakalarimiz. Qaygacha? Vodiy bo'ylab shunaqa xizmatlari bor ekan. Masalan, shunaqa naves qilg'izmoqchi bo'lsa, o'sha profil sotiladigan joyga borasiz, o'sha arzon optim joydan oldiga billa. Xuddi o'sha yerga borasiz, hisoblatasiz. Masalan, yo'lida qilib beradi sizga tanishimiz. Xudo xolasa arzonga gaplashib beradi ustakamiz. Aloqaga chiqib olasizlar, hurmatli obunachilar, mana shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa. Ustaka, valishlarni kvadratini qanchadan to'qiyapsizlar? Valishlarniki 25 ming. 25 ming so'mdan. 25 ming. Yangidan. Agar monondan qilsa ham bo'laveradi valishni. Bundan qilsa endi janali gulli pulli bo'lmaydi-ku. Gulli bo'lmaydi. Skromniy variant bo'ladi. Arzon, ancha arzon bo'ladi. Pashti 1.5 barobar arzon tushsa kerak menimcha. Tushunarlar.
Ki ne kadar? Zineler ne kadar? Rişotka. Rişotkalarda 1.35 metre. 1.35 metre. Mesela ikinci etajga çıkıyorsa. Sınarlar. Birinci etaj mesela. Bu sahanalarda. Farkı yok. 35 metre sonra toku veriyoruz. Kreske kabir hizmetiyen bu ara geliş basalın. Ha, geliş çok var. Allah'a da nakta. Allah'a da nakta. Kreskeyem kabir işi uğradı. Hürmatlı olmalı. Ben alakaya çık uğraslar. Şuna hangi hizmetler gerek bu sa? Özbek, vadi boyla bakan. Geliş basalın. Vaha Toshkent'e ketil uğradı mı? Ketil uğradı. Ha, geliş basalın. Körül uğradı kan. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Qo'ldan kelgancha yoritib berdik. Shunaqangi profil kerak bo'lsa ham, ya'ni konteynerda listadan qilingan profillar, arzon profillar kerak bo'lsa, sotuvchi akamiz, ya'ni ishlab chiqaruvchi nomerini ham qo'yib qo'yamiz. Aloqaga chiqaverasizlar, hurmatli obunachilar mana. Ustaga kelsizlar, nima ham yasizlar, o'shani aytib ketaylik. Parnik. Issiqxona o'tgan yil yasagansiz, o'shalar yetmagansiz. Yetmadingiz. Issiqxona ham yasaverasiz, parnik. Ha, yanachi. Endi nimalar yasiz? Atapleniyalar ham bo'ladi. Ataplena. Ha, montajlarda ham qilaverasizlar. Ataplinalarda ham o'rnashtirib, radiator, radiatorlar ham qo'yilaveradi hammasi. Temirdan bo'lsa, yo plastmassa hammi? Hali PVH. Faqat temirdan bo'lsa tayyorlashib, ya'ni qilib berishaveradigan hurmatli obunachilar. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Videomiz yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislike bosib, o'zlaringiz fikrlaringizni kommentariyada qoldiringlar.